Bu fel chitdan ham battar. Mana bunga e'tibor bering. Bu tasodif bo'lib qoldi deganlar uchun mana bunga e'tibor bering. Bolalar, bu VPN qayerga o'tsanglar ham faqat boshqa hit beradi. Sizlar ham bir marta sinab ko'ringlar. Agar akkauntinglarga ban bersa, akkauntinglar pulni o'zim 2 barobar qilib beraman. Hozir sizlarga qanday qilib tekinga olishni o'rgataman. Bu VPN tekinga olish uchun birinchi sharti mana shu videoni kommentariyasiga 3 marta VPN deb yozing va mana shu videoni 3 dona eng yaqin o'rtog'ingizga yuborib qo'ying. Ikkinchi sharti mana shu videoni istoriyangizga qo'ying. Men ko'rishim uchun 100% istoriyangizga qo'ying. Uchinchi eng muhim sharti Telegram kanalimga kiring. Telegram kanalimning ссылка si Instagram profilim biosida bo'ladi. Ya'ni xuddi shu ko'rsatilgan joyda bo'ladi. Telegram kanalimga kirasizlar va obuna tugmasini bosib, kommentariyasiga VPN deb yozasizlar va o'zim sizlarga 2 minut ichida VPN ni tashlab beraman. Hammaga omad.